Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Qarz va Kronstani trekiga reaksiya qilamiz. Vaqt cho'zib o'tirmasdan boshladik. Aniq fanlarga o'tmadi tishim, raqamlardan iborat dunyoda gumanitariyman. Haligacha topolmadim ishimni, pul va baxt orasida bilmadim nima tanlayman. Patnis to'la idish tovoq tashuvchisi, odam to'la avtobusdagi chiptachi, tabassumi majburiy ofis ishchisi. O'tgan umrimga ketmasa ichim achib, yo'q. Ba'zan yetmaydi shijoatim, ertangi kunimga bo'lgan ishonchim so'nib bo'lgandek. Dunyo tuganmas sir sinoati, omad qo'rasidagi koeffitsient nega doim nolga teng? Maraz sari tezroq uchay desam, yo'limda to'siqlar chiqar, afsuski 70 karra dardek. Ishlanishi emas. So'zlar menga yoqdi. Musiqang nima berar deb qotar ensam, manikidek qalb egasiga nayzadek qadal. Bora yo'q emasli mana shu, uzoq yo'l emasli mana shu, kerak emas ming Nima bu? Boshdan kiramiz. Ancha, блядь, жестко. karra dardek. Musiqang nima berar deb qotar ensam, manikidek qalb egasiga nayzadek qadal. Bora yo'q emasli mana shu, uzoq yo'l emasli mana shu, kerak emas ming xil tanishuv. Cho'qqalardan sakragan qalbingga shu ojiz musiqam bo'lsin parashyut, ammo bora yo'q emasli mana shu, uzoq yo'l emasli mana shu, kerak emas ming xil tanishuv. Cho'qqalardan sakragan qalbingga shu ojiz musiqam bo'lsin parashyut, ammo Zo'r. Bundan keyin birato'la ikkita trekka reaksiya qilamiz. Bundan keyingisi Restart. Qarzni o'zimga sovg'a etgan. Hayotingning eng muhim ikki kuni mavjud. Biri san dunyoga kelgan kun, ikkinchisi nima uchun kelganingni tushungan kun. 1, 2, 3, 4, 5 ertalabki. Oyna oldidagi brainstorm javob ber talabga. Muammo kelmaydi bittalab hech. 90-yillar kim erkalabdi? Labirint ichidagi har xil yo'llar ustozimiz. Perspektiva ko'rinmasa, orzu oddiy so'z emas, soddiy kir qog'oz emas. Bu kupletlarim uchib ketiladi bu ko'chadan, lekin hozir emas. Universal Pictures, Universal kasb, ishdan qochish yo'q, halol pulni bersa bas. Ko'zda ham zo'r yozibdi so'zlarni. Четко. Menga yoqdi. Hamma ko'cha cho'ktiradi o'z botqog'ida. Maqsadi bor sog' odam. Qochish yo'q, halol pulni bersa bas. Hamma ko'cha cho'ktiradi o'z botqog'ida. Maqsadi bor sog' odam. Gigant Gulliver sifat. 1, 2, 3, 4, 5 urinish. Hayot sinovlari laycha qilib qo'yadi bo'rini. 1, 2, 3 ta qadam nari borsa ko'rinar. Davomi qorong'u yurganda ko'rasan borini. Bu oddiy hayot seniki qiyinmi aytsin. Maqsad uchun 10 ming soat har kuni bu kaizen. Bu oddiy hayotida betga pul bo'lmasa. Bizga bu klounlaring kulgi emasu. Noziklar turaveradi kimdir yurdi Klonlaring kulgi emas. Armani. Emas. Maqsadi yo'qlar hayoti ham bir xil turlaring kulgi emasu. Noziklar turaveradi kimdir yurdimasi. Maqsadi yo'qlar hayoti ham bir xil turdimasi. Biz kelgan joylarda och qolardi yugurmasi. Bu oddiy hayot, bu bir baza. Bora yo'q emasli mana shu, uzoq yo'l emasli mana shu, kerak emas ming xil tanishuv. Cho'qqalardan sakragan qalbingga shu ojiz musiqam bo'lsin parashyut, ammo Mahorat просто shakar. Bu hayot shu, bora yo'q emasli mana shu, uzoq yo'l emasli mana shu, kerak emas ming xil tanishuv. Cho'qqalardan sakragan qalbingga shu ojiz musiqam bo'lsin parashyut, ammo bu hayot o'tar bir zumda, ishonmasang qara ko'zguga, yulduzlar aylanib yog'duga, millionlar allaqachon asta ko'z yumgan ku tamom. Bora yo'q emasli mana shu, uzoq yo'l emasli mana shu, kerak emas ming xil tanishuv. Cho'qqalardan sakragan qalbingga shu ojiz musiqam bo'lsin parashyut, ammo bu hayot o'tar bir zumda, ishonmasang qara ko'zguga, yulduzlar aylanib yog'duga, millionlar allaqachon asta ko'z yumgan ku tamom. Zo'r. Birinchi trek. Menga yoqdi misol. Sizlargacha izohlarda yozib ketishingiz mumkin. Yana kimga reaksiya qilaylik. Ketdik. Restart. Tekstni ochib olamiz. Qarz. Maqsadim A klassdan S klassga, harakatim haqiqat faqat bez target. Stop, stop. Boshdan. Qarz. Maqsadim A klassdan S klassga. Harakatim haqiqat, faqat без target. Maqsadim A klassdan B klassga. Четко. Boshim qotirma, xayolim qani, tez tark et. Mahoratimga ishonmasang agar est. Maqsadim A klassdan Orqada ovozni eshiting. Qani tez tark et. Mahoratimga ishonmasang agar est. Maqsadim A klassdan S klassga. Harakatim haqiqat, faqat без target. Boshim qotirma, xayolim qani, tez tark et. Mahoratimga ishonmasang agar est, start ber. Ketdik. Oldingi shijoatim yo'q, balki haman qaridim, lekin o'zgarmadi musiqam sifati Harman Kardon. Orzularim narxi qimmat edi, endi baribir o'ylab qarasam, qo'limdagi pul kabi o'tar umr 300 kilometrlik masofa yuraging to'riga. Odamlarga qiziq bo'lmay qolgan to'g'ri gap. Kim machinlardan olisam qiyin ekan deb, undan ko'ra narxin so'rasin kiyimiga. Qachon? 2025-yil chiqqan, 6328 ta просмотр. Bu trekka kam. Manimcha, hype ustiga ishlanmagan. Yo'q deganda 1 million просмотр bo'lishi kerak. Kamida bu trek. Qalam o'tib ekan ancha. Нормально, menga yoqdi. Eski hayotimni o'ylamay joyladim ol ekan deb, undan ko'ra narxin so'rasin kiyimiga. Eski hayotimni o'ylamay joyladim OLXga, bilagim og'irligini o'lchamagin Rolexda. Voy, блин. O'tgan davrlarni ayt, nima kerak, joyladim OLXga, bilagim og'irligini o'lchamagin Rolexda. O'tgan davrlarni ayt, nima keragi bor eslab, qarz bu yangi tarix. I'm ready, bro, call me next. Olmagan madorim ancha qaltirab ishlardi qalbimda motorim. Musiqamga qaytdim, hamma dardlarimga dori. Qizil bayroq ko'targanlarga aytib qo'y borib, bu o'yinni qarz matadori, eh. Qizil bayroq ko'targanlarga aytib qo'y borib, hozir. Bu o'yinni qarz matadori. Нормально. Mani harakatim asli yuqori sifat. Aytib qo'y borib, bu o'yinni qarz matadori, eh. Mani harakatim asli yuqori sifat. Raqobat yaratish rejam yuqorisida. Ovora bo'lib o'tirma musiqam izlab, chunki qarz doimo bo'lib kelgan xalq orasida. Mani harakatim asli yuqori sifat. Raqobat yaratish rejam yuqorisida. Ovora bo'lib o'tirma musiqam izlab, chunki qarz doimo bo'lib kelgan xalq orasida. Maqsadim A klassdan S klassga. Harakatim haqiqat, faqat без target. Boshim qotirma, xayolim qani, tez tark et. Mahoratimga ishonmasang agar est. Maqsadim A klassdan S klassga. Harakatim haqiqat, faqat без target. Boshim qotirma, xayolim qani, tez tark et. Mahoratimga ishonmasang agar est, start ber. So'r yozibdi. Sizlarga bilmadim, menga yoqdi, izohlarda yozinglar. Sizlarga ham yoqdimi? Именно menga yoqmagan joyi bor va bu просмотр lar. Kamida bir 1 million bo'lishi kerak bu. Kamida. Mani fikrim sizdan shunaqa. Так, shu bilan videoni oxiriga yetib keldik. Yana kimga reaksiya qilaylik? Albatta izohlarda yozib ketishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.